Rossiyada maktab direktori ota-onalarga migrantlar tufayli o'zbek tilini o'rganishni taklif qildi. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Rossiyaning Kaliningrad shahri maktablaridan birida direktorning o'zbek tilini o'rganish haqidagi taklifi mojaro keltirib chiqardi. Qayd etilishicha, 7-son maktab direktori migrantlarning rus tilini deyarli bilmaydigan farzandlari ustidan shikoyat qilgan mahalliy ota-onalarga o'zbek tilini mustaqil o'rganishni maslahat bergan. Shu sababdan ota-onalardan biri hatto migrantlarga qarshi pozitsiyasi bilan tanilgan millatchi tashkilot bo'lmish Ruskaya obshinaga shikoyat qilgan, biroq boshqona direktorni himoya qilib, uning so'zlari kontekstdan yulib olinganini aytdi. Mamlakatda qonuniy istiqomat qiluvchi barcha bolalar ta'lim olish huquqiga ega va ularni maktabga qabul qilmaslikka hech kimning haqqi yo'q. Albatta, bitta sinfda ularning soni unchalik ko'p bo'lmasligi kerak, lekin ko'rinishdan boshqa iloji qolmagan. Balki bu direktorning aybidir, bilmayman. Lyudmila Nikolayevna shunchaki ota-onalarni o'zlarini migrant bolalarning o'rniga qo'yishga chaqirdi. Chunki ular uchun til o'rganish ancha qiyin. Ular notanish tilda o'qish kerak. O'zbek tilida bir necha so'z o'rganib, ularga yordam berishimiz mumkinligini yarim hazil qilib aytdi, deydi ona. U shaharda ko'pincha o'zini tajovuzkor tutadigan migrantlar bilan bog'liq muammo borligini tan oldi, ammo ayolning so'zlariga ko'ra, bunga mahalliy aholining migrantlarni xush ko'rmasligi ham sabab bo'lgan demoqda.